Mahalle fuarlar yani reis ben altyarım için fuarımız var. Kömür adamlar ya kaydara ciddiyeti bari yeterken ligi. İşleyerken barca içki işler kadınları ve Yozyon Tümarı'nı en çeken hududlardan biri Dostin Mahalle fuarlar yığınadan geldim. Ben kaydara ciddiyeti nazarat ki alın yeterken ligini. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan mashg'ulot etsam, hurmatli do'stlar. Hozirgi jarayon ko'mir odamlarga qay darajada yetib boryotganligi, qay darajada nazoratga olinayotganligini mana o'rganish qilyapmiz. Shu masalada Farg'ona viloyat ko'mir boshqarmasi boshlig'i Umidjon akaga chekka qishloqlarga ko'mir yetib boryotganligini nazoratga olishi shart deb bilamiz, hamda shubha ham bildirmaymiz bu masalada. Shu masalada ko'mir masalasida kimda muammo tug'iladigan bo'lsa bizga murojaat qilishlarini so'rab qolamiz. Albatta jurnalistik surishtiruv qilib iloji boricha yechimini topishga harakat qilamiz. Mana hozirgi paytda ko'mir lavhalar olyapmiz. Ko'mir masalasida qay darajada odamlarga ko'mir yetib boryotganligini, ko'mir muammosi bu juda dolzarb bo'lib turibdi. Sababi uylarimiz sovuqligida, mana prezidentimiz o'zi shaxsan uylarga yurib o'rganish olib boryapti. Shu masalada biz ham yelkama-yelka turib ko'mir masalasini o'rganishga kelganmiz. Hozir men Yozyovon tumani Islomon mahalla fuqaro yig'ini raisiman. Mana bugun marvon ko'mir ishiga keldik. Mana shu ko'mirlarni imkoniyat qilib bergan avvalambor birinchi muhtaram prezidentimizga katta rahmat. Mana bizga mahalla raislariga imkoniyat berdi. Kelib hech qanaqa navbatsiz chiroyli tartibda ko'mirlarni olib ketardi. Fuqarolarimiz hammalari minnatdor. Yana bir bor mana shu muhtaram prezidentimizga katta rahmatlarni bizga aytib minnatdorlik bildirishdi. Ko'mir omboriga ham, ko'mir omborida xizmat qilgan xodimlarga ham katta rahmat bildirishdi. Eng chekka hududlardan biri Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inidan keldim. Men Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inining deputati ham hokim yordamchisi lavozimida ishlayman. Bizim mahallamizda qariyb 4000 ta aholi istiqomat qiladi. 668 ta xonadonni tashkil topgan. Biz mana shu Marg'ilon ko'mir MCJ rahbarlari va Marg'ilonda ishlayotgan barcha ichki ishlar xodimlari va mutaxassislarga ming rahmat deymiz. Fuqarolarimizga sifatli ko'mir yetkazib beryapti. Biz ulardan minnatdormiz. Mahallamiz faxriylari va faollari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mahalle fuqarolar yig'ining raisi ben 6,5 ming fuqaroyimiz bor. Ulardan 800 ta xonadonimizga ta'minot qilamiz bu ko'mirlar bilan. Har yil olib turiladi. Mana bu yil ham mana boshlangan, Xudoga shukr. Olib turibmiz. Kuniga 15 tonna, 20 tonnagacha ko'mirlarni olyapmiz. Aholiga yetkazib berib turilibdi. Rahmat, shunchalik rahbariyatimizga rahmat, avvalo prezidentimizga rahmat, shunchalik yaxshilab mana yetkazib berib turilibdi. Ana Marg'ilon ko'mir kompaniyalarga ham rahmat. Ochig'i janjalsiz chiroyli bo'lib ta'minot bo'lyapti. Sog' bo'linglar, sifatli berilyapti.